To'sing bo'lay ko'rganda. Nima bo'lyapti? Ay, ambala to'riga nima bo'lyapti? Qo'yag'lar nima baqiryapsanlar? Assalomu alaykum, jigarlar. Assalomu alaykum, rais buva. Biz Hindistonga ketamiz, rais buva. Bizni Hindistonda ham muxlislarimiz ko'p ekan. Endi Bambey ligada jang olib boramiz. Yo, Bambeyga borasanmi, Qatortolga borasanmi? Baqirmasdan shug'ullansang bo'ldi. Bolalar uyg'onib ketmasin. Saturn do'stim, seni sog'indim. Shu yerdaman-ku do'stim. Oktagon liga. Baqirma dedim, baqirma. Ya Tohirjon yaxshimisiz? Endi foto, endi fama shikishki bab. Ya so'rashib qo'yaylik. So'rash $100. Ya siz ham kuchayib ketdingiz Tohirjon. Oldingizga yaqinlashib bo'lmaydigan bo'lib ketibdi. Nima muammo, nima kamchiligi? Nozimjon. Keling, rais buva. Ya nima bo'ldi? Qizamiq toshib ketdimi? Ayyo, batillariga zelka silkashdan o'ynadi. Yutib qo'ydim-da. Mayli, rais buva, keyin gaplashamiz. Ishdan ishdan o'ynatdi deydi. Ishdan yirtishdan? Mahallaga nima bo'lyapti o'zi? Mahallani obodonchiligiga qarashimiz kerak. Kuchimiz yetma aka. Bakir! Voy Bakir! Bakir! Olay mahallada it ko'payib ketdi. Jam, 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 qora.